Hozir g'alati bo'lib o'tiribman. Oxiri историяda gapirishga qaror qildim mana shu narsani. Shunaqa ishonuvchanman, Farruh, hammaga ishonaveraman deb. Keyin mana shunaqa qilib afsuslanib o'tiraman, nimadir qilib ketishgandan keyin. Xullas, shunaqa ish bo'ldi yaqinda magazinimda. Anda ikkita, keyingi storyda gapiraman. Ko'p yig'lab yubordim. O'zim ishonmayman, ozgina o'zimga olay. Xullas, magazin yaqinda shunaqa ish bo'ldi. Ikkita qiz ishlashardi. Birinchi, ikkinchi smenada. И shunaqa bo'lib qoldi. Birinchi smenadagi qiz уже ish vaqti tugagan, ketgan, ikkinchi smenadagi qiz do'konda manga kassaga berib turing, rasmini tashlagan, nimadir yozilmagan. Xullas, mani telefoningizni berib turing deb ikkinchi qiz bilan birinchi qizni перепискasiga kirib qoldimda, narsani ko'raman deb. И sal teparoqga chiqdim. Bilmayman nima. De SMSlarni o'qib ketdim shu bilan, man shokka tushib qoldim. Shunaqa gaplar yozishgan man to'g'rimda. Yomon gaplar emas, конечно, но manga hurmatsizlik qilib yozilgan gaplar-da u yerda. Shunaqa xafa bo'lib ketdim, hatto telefonda SMSlarni o'qiyapman. Qo'lim qaltirayapti-da. Ikkita ishchimni shu yozishganini ko'rib judayam ko'nglim og'ridi, juda qattiq dilim og'ridi o'sha yerda. Alam qilgani, man unaqa qattiq gapirmasam, xo'jayinchilik qilmayman man ularga. Magazinga ham borib 2-3 kunda bir marta boraman. Ishim ko'pligidan иногда borolmayman, shunaqa boraman. Qattiq gapirib, oyligini vaqtida bersam, hech qaysi bayram bormi, tug'ilgan kun bormi, tillalar beraman, yaxshi подаркаlar beraman bayramlarda ham. Hech ham xafa qilmaganman-da. Indamayman. Man to'g'rimda bunaqa yozilyapti. Shunaqa ko'nglim og'ridi o'sha yerda, ishoninglar, o'zimni otganni o'zim bildim. Lekin bilgandan keyin ham bir og'iz ikkalasiga ham qattiq gapirmadim-da, tushunasizlarmi? Bir og'iz qattiq gapirmadim, nima mani bunaqa to'g'rimda bunaqa yozishdinglar deb. Shu bilan man yig'ladim. Kechirim so'rashdi. Man kechirdim. Birinchi qizimni to'g'ri ishdan bo'shatdim. Uni oilaviy problemalari ham bor edi. Bo'shatdim. Ikkinchi qizni kechirdim. Mayli dedim. Alam qilgani, man bir og'iz xo'jayinchilik qilmaganman ularga. Qattiq gapirmaganman unaqa darajada yoki oylik vaqtida bersam, oshig'i bilan bersam иногда nimaga mana shu bitta savol man anaqa bo'ldi. Nimaga, nima uchun? И bugun ham undan battar тема bo'lyapti. Hozir shunaqa yig'lab oldim история olishdan oldin ham, oxiri aytishga qaror qildim shu yerda. Bugun mana pulli temasida shunaqa narsa bo'lyapti. Pul bor joyda bo'ladi, to'g'ri deyishadi-ku, lekin bunchalik emas-da. Просто mangacha bu yo'qotgan pulim yo nimadir emas, alam qiladigan narsa mani ishonchim. Man yaxshi ko'raman de, hamma ishchilarimni yaxshi ko'raman, hurmat qilaman de. И javoban manga bo'lgan mana shunaqa o'g'irlik, hurmatsizligiga hozir man просто chidolmayapman. Hozir ham bir og'iz yomon gap gapirmadim. Boshqasi bo'lganda 0,2 qilardi, boshqa bo'lib ketardi. Chiqarib olardi o'sha pulni ortig'i bilan. Lekin man bir og'iz даже yomon gap gapirmadim. Bir og'iz sizlab hurmatini qilib ishdan bo'shatdim. Hozir shunaqa lekin g'alati bo'lyapman. Man больницada bo'lib qoldim, operatsiya, yana nimadirlar, chetga ko'p ketib qoldim, иногда контроль qilolmay qoldim-da. Lekin baribir bu ish, bilmadim. Man aytyapman, pulga achinganimda hozir tiyin tiyinigacha. 2 barobar qilib chiqarib ola olmayman. Man yomonman agar на принцип ketadigan bo'lsam, man judayam yomonman, juda yomonman. Lekin man unaqa qilmadim, pulga achinmayapman bu yerda. Aytyapman, chiqarib olsam 2 barobar, 3 barobar qilib kerak bo'lsa chiqarib olaman. Alam qilayotgani mani ishonchim, hurmatim. Hammani o'zimga o'xshagan deb o'ylayman. Bilmasam, shu narsalarni sizlarga aytib bergim keldi. Ishoninglar, hech qachon birov haqqi birovda qolib ketmaydi. Bunaqa temalar oldin ham bo'lgan manda hech qachon, lekin Instagramda gapirmaganman. Bundan oldingi ishchilarimda ham mana shu pul temasida bo'lgan problemalar judayam ko'p bo'lgan, lekin hech qachon Instagramda gapirmaganman. Просто alam qilganim, mana shu oxirgi ishchimni judayam yaxshi ko'rardim man, judayam qattiq hurmat qilardim, yaxshi ko'rardim. И man yaxshi ko'rgan odamlarimdan manga nisbatan shunaqa narsa bo'lsa, man chidolmayman oxiri. O'shaning uchun shu yerga yorgim keldi. Eshitdinglarmi, yo'qmi, bilmadim, xullas, aytgim keldi shu yerda. Mayli, nima bo'lsa ham hammaga insof bersin. Просто ko'nglim og'ridi judayam. Bilaman, hozir hamma yozadi, ishonmang, o'shancha ishonmang, u qiling, bu qiling deb. Nima qiling, tuzalolmayman man, har doim shunaqaman, hammaga ishonaveraman, ishonaveraman. Hamma yozadi, kamerani tekshirmasmidingiz, kamera yo'q magazinda deb. Bor, tekshirmasdim, shu darajada ishonganimdan kamerani tekshirmasdim, ishonasizlarmi? Hozir mana endi o'sha eski ishchimda qolib ketgan kamera anaqasi unga ham ulangandida, hozir tashlab beryapti, ko'rdingizmi bularni deb. И ko'zimni yonida ham, Instagramda ham даже anaqa листать qilyapman, kelib chiqib kelyapti. Просто shu bo'lib qoldim. Bilmasam, mehrim boshqacha tushganmidi shu ishchimga. Har doim aytishgan manga, qattiqqo'lroq bo'l, qattiqqo'lroq bo'l, kontrol qil deb, lekin man unaqa qilolmasdim. Endi shunaqa bo'laman, rostdan ham harakat qilaman shunaqa bo'lishga, endi rostdan xo'jayin bo'lishga. Hamma direktni yozayotganlarga rahmat, man uchun judayam katta поддержка bu. O'qib ancha o'zimga keldim. И ko'pchilik yozgan, nima, o'zingiz haqqingizni berib qo'ysangiz, o'zingiz haqqingizni bermasligingiz kerak edi, to'lattirishingiz kerak edi deb. Man sizlarga, esinglarda bo'lsa, yaqinda shunaqa narsa qo'ydim yozib, hamma narsani yaxshilikka yo'yish kerak, nima bo'lsa ham ming yomonlik narsada ham yaxshilik izlash kerak deb qo'yuvdim. Вот shunaqa, shu narsaga amal qilganim uchun man qilmadim bu ishni. Yaxshilik tarafini o'yladim, может, kerak bo'lgandir, может, bilmay qilgandir, yoshlik qilgandir deb. Bilaman, qaytarolmaydi, уже ishlatib bo'lingan narsalarda pulda-yu. O'shaning uchun yaxshilik tarafga yo'yishga harakat qildim, qaytarish so'ramadim, qattiq gapirmadim, shu sababli yaxshilikka yo'ydim buni ham. Bilaman, Xudo menga boshqa tarafdan 10 barobar qaytaradi bu narsani, bu pulni. O'shaning uchun shunaqa, nima bo'lsa ham shunaqa bo'lishi kerak ekan, bo'ldi, hamma narsa yaxshiligiga.